Biz Navruz restoraniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Firdavsjon hamda mashhur oilalarning nikoh oqshomlarini birgalikda guvohi bo'lamiz va Firdavsjonning katta onajonlari Omonoy onamni tabarruk 80 yoshlardan tabriklaymiz. O'g'illari Shuhrat akam, Atam akam, Elbek akam, Jonibek akam, qolaversa kelin kuyovlar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif berganmiz. Qolaversa albatta bugungi kechamizning haqiqiy qiroli hamda qirolichasi bo'lmish kelin kuyovlar nomlaridan, Firdavsjon hamda mashhur oila nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar. Albatta onajonlarimizga birinchi galda chiroyli onajonlarimizga chiroyli guldastalar yarashadi. Bitta Guldiroz Xarsaklardan onajonlarimizga gullarni topshirib qo'yamiz. Guldiroz Xarsaklar bilan birgalikda. Emas bir-biridan mehribon farzandlar siz uchun yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydimki, onajonimizdan yoqlarga tashrif buyursangiz, bizani mehribonimiz, bizani jannat makonimiz, oilamizning farishtasi, sarishtasi biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun tunlari allalar aytgan onajonimizga qalbimizdagi, yuragimizdagi to'qator dil izhorimizda qalb nomalarimiz ham albatta yetkazib qo'ying deb iltimos qilganda, agar onajon mayli desangiz, farzandlaringiz aynan siz uchun to'qator dil izhorlarni o'qib yetkazib qo'yaman. Sanatsiz sevgilar tutgan qo'llar, do'stlikni qamsalab onajon bilan yoritgan mehr va umr yo'llari qalbimni mashqlar onajon bilan. G'am tashvish g'amida o'tmayin bir zo'r, pul ko'ngil dastdan itsada masum, boqqan zot men tomon aylab tabassum, dunyoning go'zali onajongina. Farzand bu umrimning bir bandi deya, jon ipim yurakka payvandi deya, shay bo'lgan to abad dilbandi deya, jon hatto berganing
آنها چون کنم دیم آن شده جواب گذاشت دادن بعد شوخ رو خاکم نه حتی ما کم ایل بیکم جون بیکم نام نزدن قبل خلی بالاست یه نفر بار تولد دیوم نه تو گل گیان کلند اجای بایدم نه نگیز خر کیم بیاد اجای بگن بایدم نه نگیز سیگه مبارک بزن خر دایم سا و سلامت بولین البته این دشته چرایلی بایدم آن دم لرنه چرایلی فتاسیسی بلند دوم میتره مز مخواد گرده گی نوبات فتاسیسی برچه نبود گریگ ده فتاسیسی گه تکلیف اتمز البته ایستال گوچه دست مرکت شو بالم از بچه غلگم نخبالگی یا خمیشته خر اخشام اینگیز خیلی اتسن مخواد بچه گرد